Turmuş ortağımı gapıramam. Yakında kızınızı toyu buladı. Elbette keng. İnternet tarmoqlarda keng tarqalgan video. Bütün cihazların hammasını Surxondaryoni o'ziga yetkizib yuborib berib, uyga o'rnatib, ayol ko'zida jiqqa yosh bilan o'z turmush o'rtog'ini qizining to'yiga da'vat etdi, ya'ni chaqirdi. Suya kelsangiz bo'ldi, duo bersangiz bo'ldi. Boshqa narsa so'ramaymiz. Aziz yurtdoshlar, albatta bu bir haqiqiy o'zbegona video bo'lgani menimcha hammaga sir emas. Sababi ko'plab musofirda yurgan hamyurtlarimiz, ko'plab musofirda yurgan do'stu birodarlarimizning ayollari aynan xuddi shu holatda erlarini kimdir to'yiga, kimdir tug'ilgan kuniga chaqiradi, ammo ming afsuski kimlardir o'z farzandlari to'yiga kela oladi, ya'ni kimlardir kela olmaydi. Eng yomon tarafi umuman kelmoqchi bo'lib kela olmayotgan yoki jasadini o'zi kelayotganlar ham bor. Bularga albatta Alloh sabr bersin, kuch-quvvat bersin deb qolaman. Aziz yurtdoshlar, ushbu holat bo'yicha hozir o'zi videoda shaxsan tomosha qilmoqda va sizlar yozayotgan har bitta fikrni birin-ketin o'qib chiqadi. Bemalol kommentariyaga fikr izohingiz yozasiz degan umiddaman. Malol kelmasa bir dona aynan shu ayol uchun, haqiqiy mard o'zbek ayol uchun bir like bosib qo'ysam qo'yasiz degan umiddaman. Chunki u ayol o'zi videoni tomosha qiladi. Her kimde kim obuna bo'lmagan bo'lsa obuna bo'ling. Hali 1 million chegara emas. 2-3 million qilishga yordam berasiz degan umiddaman. Xo'p, ayolning videosi tarqaldi. Haqiqatan kimlardir qarsak choldi, yana kimlardir so'kdi, hamma o'z fikrlarini bildirib o'tdi, ammo Toshkent viloyat hokimi ushbu videoni ko'rib ta'sirlandi va bu ayolni mukofotladi. Kelinglar videoni birgalikda tomosha qilamiz. Turmush o'rtog'imga gapiraman. Yaqinda qizingizni to'yi bo'ladi. Albatta keng. Shunday matonatli o'zbek ayollari borki, aziz yurtdoshlar, biz o'zbekligimizdan hech qachon uyalmaymiz. Ko'rishguncha xayr deb qolaman. Haqiqatan ham boshqa dunyoni ayollariga bir qarang. Ular dalaga chiqib paxta teradimi? Ular erni aytganini oxirigacha ham qiladimi? Albatta yo'q. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Sizlar bilan men Muhammad Jamadi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Ushbu videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun biz jamoamiz nomidan o'z minnatdorchiligimizni izhor qilamiz. Boshqa videolarda ham faol qatnashib, o'z izohingizni yozishingiz uchun yonboshda chiqqan ikki videodan biriga bosib, uni ham to'liq ko'rishingizni iltimos qilamiz. Siz Maksimativ kanalida edingiz. E'tiboringiz uchun rahmat.